Qara, zo'r joy ekan Ajoyib, lekin. ajoyib Mana sharshara nimalari bor. o'xshagan suvlar jilolanib oqyapti-yu. Chiroyli joylar. Endi yozda anaqalarni mana shunaqa videolarni ko'rib, boramiz. Haqiqatdan dam oladigan joy ekan lekin. Yeb ichib. Suvni qara, shamolni qaragan. Hozir soat 2. Shamolni qara. Ishon 1 gram teri oqmayapti, cho'milib yotibdi bolalar tepada. Sharsharasi bor ekan so'qoqdamiz. O, mana bolalar. Tepada cho'milyapti. O'sha yerda anaqasi bor ekan. Ko'lmak bo'ladigan joy bor ekan, tepada sharsharasi bor ekan. Mana qara. Suvlarni qara. Oqishini maza, shunaqa muzda suv.